Biz har doim shug'ullanardik vokal bo'yicha ular bilan qatnab keldik. Chö baltay vobshe. Shu biznesga kirib kelishim sababchi o'zi oyjonim bo'ladilar. Chunki birinchi bor men radiodan eshitganman, casting bo'yotdi yangi setora guruhiga degan. Shunda oyimlar ham eshitib qolganlar. Boramiz deb meni qo'l bilan yetaklab oborganlar. Shu castingdan o'tganman, lekin sitora guruhiga tushmaganman. Olishmagan. Boshqa qizlarni olishgan, o'sha birinchi sostavga. Meni qoldirishgan, ular bilan birgalikda ham vokalga qatnashganman, ham sceniczka rechi, har xil mashg'ulotlarga borib kelganman birgalikda. Sanam qizlar bilan boravergan, keyinchalik qanaqadir proyekt qilamiz deb aytishgan menga. Keyin shunaqa bo'lganki, konsertga 3-4 kun qolganda meni taklif etishgan sitora guruhiga. Shunaqa qilib, sitora guruhida yangi tarkibiga keldim. Aytsam, menda shok edi, chunki men uje umidim uzgan edim. Chunki ancha vaqtlar o'tgan. Men o'zimni ishlar bilan ketganman, kinoga menga taklif etishgan, kinoda tushganman, Shiringin armonim degan filmlarda ham tushganman, hind kinoda hattoki tushganman, necha yil bo'lib ketgan shunga. Men kichkinaligimdan raqs to'garagiga qatnaganman, estrada sir kollejini bitirganman, o'rta ma'lumotim raqs bo'yicha har xil yo'nalishlarni o'rganganman estrada sir kollejida va o'sha paytda men ko'p konsertlarga qatnashganman. Hattoki bizani ko'p artistlarimiz ham как подтанцовка bo'lib chiqqanmiz estrada kollejidan. Bu meni birinchi qadamim desam bo'ladi katta sahnaga. O'shandan beri shu ijodkorlik qalbimga solingan bo'lsa kerak, orzu qilganman shu sahnada men ham turishimga. Lekin meni yo'nalishim raqs bo'lgan. Syomkalarda ko'p qatnashganman, raqs bo'yicha chiqqanman ko'p artistlar bilan. Vokal bo'yicha men dars olmaganman. Lekin musiqiy maktabni bitirganman. Shu menga yordam bergan. Chunki musiqiy maktabda ham solfejo o'rganasiz, ham xorda qatnashasiz, fortepianoda qatnashganman. Bu hammasini sluh oldingi sitora tarqab ketganda juda hayron bo'lganmiz, chunki biz hamma kichkinaligimizdan sitora guruhini eshitib kelganmiz, biz shu guruhda o'sganmiz, shu qo'shiqlardan biz men o'zim hattoki muxlis bo'lganman. Men eslayman, estrada sir kollejdan bitta tadbirga borganimizda sitora guruhi bilan yonimizda o'tirishgan, biz bilan gaplashib, slaqatdan slaq qanaqadir bizga muloyimgina qichalar deb gaplashib, qanaqadir chiroyli muomala qilishgan. O'shanda ham aytganman, shunaqa zo'r qizlar ekan, nafaqat bular yulduz ham shirin gapirib, biz bilan gaplashgani ham qoyil qolganman. Bizani hammamiz hayron qolgan, chunki bu afsonaviy sitora bo'lgan. Hayot taqozasini qarang. Hech qachon o'ylamagan narsalar bo'lar ekan. Shu biz muxlis bo'lgan guruhga men keldim shu tarkibiga. Endi men bitta emas, ikkita tarkibda bo'lganman. Birinchi olgan qizlar bilan bo'lganman. Ismlari Rizvangul, Nilufar. Malika 3-4 kun oldin Yakkaxon konsertidan chiqishdan oldin ketganlar. Mana shu 3-4 kuni oldin olib kirishdi shu konsertga. Men o'zim ham hech narsani tushmagandek, avtomatim hamma qo'shiqlarni aytib chiqdim, hamma raqslarni bo'yicha o'rgandim, hammasini tushuntirishdi, kostyumlarni taqishdi, chiqdim. Men hattoki tushuna olmadim nima bo'lganini. Shunchalik shok situatsiya menga manda bo'lgan. Nimaga Rizvon bilan Malika ketishdi? Malika, Malikaning o'rniga men keldim, Arzvongul Nilufar qoldi. Keyinchalik bu qizlarni almashtirishdi. Bu уже Tarona Records'ga tegishli narsa deb bilaman. Meni qoldirishdi. Yangi sostavimizga Nigora bilan Malika qo'shildi. Eski qizlar nimaga ketganligini men bilmayman. Bizani tarkibimiz 6 yil davomida ko'p davlatlarga borib keldik, gastrollarga bordik. Hattoki xalqaro konkursga bordik Misrga. Jamchujina Krasnogo Moria deb nomlangan va o'sha yerda Grand Prix sazovor bo'ldik.
Şu xalqaro konkursda SNG bo'ylab ko'p davlatlardan kelishgan va O'zbekistondan biza bordik Setora guruhi. Shu tarkibda bo'lganimda menda juda ham katta bir men uchun mashu 10 yil ichida shou biznesda bo'lmaganimga bu narsa men uchun sqazatsa qotdi chunki 10 yil ichida menda muloqot o'zbek tilida, adabiy tilida kam bo'lib 6 yil ichida menda juda ham muhim voqea bo'lgan. Mana qizim, katta qizim tug'ilgan. Asal va bu bitta sabablardan desam ham bo'ladi. Chunki ona bo'lganingizda ko'p vaqtni bolaga ajratishingiz kerak. Ijodda ozgina qiyinchilik bo'lishi mumkin. Va shunaqa voqea sodir bo'lgan, bizda mustaqillikka chiqish kerak bo'lgan paytimda men qatnasha olmasdim. Chunki o'sha paytda men shu qizim bilan ketgan edim. Shu sababdan guruhdan ketdim. Men homilador paytimda ham ishlaganman. Har Qoraqalpog'istonda, Xorazmda, Qozog'istonda homilador paytimda bo'lganman. Hattoki tug'ilgan kunida men qizim kechasi 2:00 da tug'ilgan bo'lsa, men soat 9:00 da to'yda etayotgan edim. Men sizga shuni aytaman. To'ydan kelib, shunda vecherni ko'ylaklarim yechib, roddomga ketganman. Keyin 10 kundan keyin roddomdan chiqdim. 20 kundan keyin biz yangi klip olganmiz. Tarona Records kompaniyasining prodyuseri rahmatli Ravshan aka bo'lganlar. Direktorimiz Sarvar aka, rahmatullah. Tarona Records'ga hech qanaqa yomon qanaqadir niyatim, yomon menda qolib ketgan abidalarim yo'q. Umuman. Chunki men shunaqa o'ylayman, nimaki hayotingda sodir bo'lmasin, shu faqat yaxshilikka. Menda shaxsan shunaqa bo'lgan. Chunki men yangi yo'nalishni boshladim. Yakka-xon tarzda boshladim o'zimni yo'limni. O'y, 2012-da ketgan bo'lsam, 2012-da yarim yildan keyin men yakka-xon tarzda chiqdim uje. Uje zamzama deb chiqdim. Setora guruhdan ketganimda hech ham achinmayman. Men juda ham xursandman bu guruhda bo'lganimdan. Shunaqa odamlar bilan ishlaganman. Ravshan aka rahmatli, Sarvar aka juda ham zo'r direktor bo'lganlar. Mana sostavimdagi qizlar Nigora, Malika, Maulani juda ham yaxshi ko'raman va hanuzgacha biz do'stmiz. Shunaqa ko'p ijodkorlar bilan tanishdik, bastakorlar bilan, shoirlar bilan. Men shu 6 yil ichida shunaqa emotsiyalar ko'p olganman, shunchalik ko'p ko'rganman. Hattoki hozir ham shu yoshimda men eslayman. Naqadar menda go'zal o'sha hayot bo'lgan. Keyin hech ham achinmayman chunki menda yangi yo'nalish ketdi. Hayotimda yangi eshiklar ochildi desam ham to'g'ri bo'ladi chunki men yakka-xon tarzida chiqib, taxallus olib, zamzama deb qo'shiqchi bo'ldim. Bu taxallus kim o'ylab topdi? O'sha paytda men prodyuserlik kompaniyada ketgandan keyin o'yladim. Men bir o'zim. Endi prodyuserlik kompaniyada bo'lganingizda siz uchun ko'p narsani qilishadi, o'ylashadi. Qanaqa qo'shiq aytish kerak, qanaqa bastakor bilan ishlash kerak, qanaqadir hattoki qanaqadir ko'ylak kiyishingizni, qanaqadir imij bo'lishligini odamlar o'ylashadi siz uchun. Men o'ylab qoldim. Men bir o'zim nima qilaman? Ozgina qo'rqinchli. Keyin o'sha paytda Charusopam direktor bo'lganlar. Tarona Records'da. Keyin Charusopaga murojaat qildim. Men ishlamoqchiman. Как сольный исполнитель. Menga yordam berib yuboring deb. Keyin xo'p deb biza birgalikda Charusopam bizani meni prodyuserlik qilib birgalikda shu loyihani boshladik. Va boshlashimizda o'ylab qoldik. Qanaqa ism qo'yamiz? Chunki meni ismim Shahzoda. Shahzoda bizda bor. Haqiqiy ismim Shahzoda. Endi bizda ko'p shahzodalar bor. Qo'shiqchi Shahzoda ham ko'p aktrisalarimiz bor, juda ham serxira. Shuning uchun juda ko'p o'ylaganmiz, Charusopam o'sha paytda ismlarning ma'nolari degan kitob topgan Muhammad Ravshan tuzuvchi. O'sha yerda 99 ta ism, arabcha ism. Va shu
ism Zamzama charosopam topib kitobdan menga yubordilar. Qaragin, mana shu ism zo'r, keyin men ham o'yladim, Zamzama endi odamlar gapirib yorishmaydimi deb aytsam, yo'q, bu ism Muhammad, Yusuf, Hadichalarga o'xshagan ismlardan biri. Zamzam sudek tiniq, pokiza, beg'ubor, zilol qizi ma'nosini bildiradi. Menga yoqdi, boshladik. Zamzama bo'ldik. Charsupam prodyuser bo'ldilar, chesta ijodiy prodyuser. Moli tarafini aytsak, mana o'sha paytda mana turmush o'rtog'im poddержка qildilar. Chunki boshda Sitoradan ketganda azgina baribir ham odam xafa bo'lishi mumkin. Kenchada xafa bo'lma, sekin boshlaymiz. Endi nima desam ekan, biz juda ko'p finansiya zatrata qilmaganmiz. Sekin-sekin boshlab, asta-sekin bilan qadamma-qadam boshlab ijodimizni qilganmiz. Shahzodaxon, shuni esingizda tursin. Agar siz mablag'ingiz bo'lsa, mana prodyuser bo'lishi mumkin. Birinchi bora ism bilan problema bo'lgan, chunki Zamzama nimaga bu qiz shu ismni qo'yib oldi deb juda ko'p obsuждениялар, hayt desam ham bo'ladi, ketgan. Kimlar? Taniqli odamlar nima qilgan? Taniqli odamlar bo'lgan, chunki Zamzam bu bizada Svetayevada Svetoy istochnik qo'yib olgan, o'zicha anaqa bo'g'is kelyaptimi degan, hattoki shunaqa gaplar eshitganman. Ozgina xafaroq bo'lganman o'sha paytda ham. Bu qiyinchilik menda bu sababdan bo'lgan menda qiyinchiliklar. Men bolalarim to'g'risida gapirish mumkin. Ya mama traik detey. Ishimiz mumkin. Men Zamzam bu bo'lganimda 1,5 yilcha ishlab reska qo'yib bo'ldim. Nimaga? Mana shu sababi hamma so'rashyapti. Endi sizni tanib kelayotgan paytimizda qatga g'oyib ketdingiz. Qatga ketdingiz? Qani Zamzama? Chiqdi-yu ketdi-yu. Nima sabab? Mana shu endi menda hamma aytaman, sabab oddiy. Yana menda ikkita farzandim paydo bo'ldi va hozirgi paytda men 3ta farzandini onasiman va juda ham shundan xursandman. Endi nimaga hozir boshladim? Nima desam ekan? Boshlamoqchiman. Uj boshladingizmi? Boshladim. Men uj 3ta передачада chiqdim. 3ta asaldan go'zal farzandlarni onasiman. Bu eng muhim sabab shu. Men bolalarimni ustunroq qo'ydim. Chunki men shu bolalarimga mehr berib, o'zim qarab, ularga qanaqadir muhabbat berib, shu narsani ustunroq deb o'yladim o'zimni karyeramni deb. Hozirgi paytda ular sal katta bo'lishdi, o'rg'ayishdi va men o'zim ijodimni boshlashim mumkin deb o'zimga tushundim. Hozirgi paytda menda 2ta qo'shiq tayyor va yaqin orada men bularni sizlarga, muxlislarga, odamlarga, insonlarga taqdim etaman. Ozgina bunga vaqt kerak. Shuncha yil kutdim. Ana ozgina kutsam nima qilibdi? Ana shu yillar ichida men raqs studiyasi ochganman, bolachalar uchun 6 yil studiya ushadim. Shu raqs bo'yicha faqat bolachalar bilan ishladim. Har xil 2 yoshdan tortib 16 yoshgacha bolachalar bilan ishladim. Keyinchalik o'quv markaziga bordim, как xoreograf postanovkachi bo'lib. Shu yil ichida men juda ko'p maktablar uchun postanovkalar qilib berdim. Juda ko'p vokalistlarga hozirgi даже paytda men vokalistlar uchun postanovka qilaman, международный конкурс uchun. Men ijod qilaman. Ijodkorlik ichingizda bo'lsa, buni yashira olmaysiz. Barmi har tarafdan chiqib keladi sizga. Keyin bu yil ichida men 2018 yilda Moskvada bo'lib o'tgan xalqaro konkursga borib keldim. Konkurs krasoty va Grand Prix'ni oldim. Endi nima desam ekan, v kategoriya Gold.
Hattoki men bilan mani dugonam Nigora biz bilan birga guruhda bo'lgan. Men bilan borib, mani polностью qo'llab-quvvatlab, kerak bo'lsa vizajistlik, stilistligimizni qilib, borib kelganmiz va shu ham juda bir qiziqarli voqea bizda sodir bo'lgan. Hozirgi kunda men Saida qo'shiqchi bilan ishlayapman. Ulamani muzikalni direktorim, prodyuserim va vokal bo'yicha o'qituvchim bo'ladilar. Lekin bitta narsani unutish kerak emas. Mashu samimiylik, chiroyli kuy, yaxshi so'zlar, ma'noli bu narsani yo'qotmaylik. Shu siz ham qo'shiq qilmoqchi bo'lsangiz, matnlarga ahamiyat berasiz. Albatta, albatta. Aslida hozirgi paytda, chunki men ancha ulg'aydim. Mana уже 3 ta farzandim bor. Men уже har narsani aytib ketira olmayman. Men o'ylashim kerak, hamma odam inson o'ylash kerak. Nima aytyapti? Ma'nosi nima buni? Maqsadi nima? Biza men nimaga bu yo'nalishga ketmoqchiman? Chunki mana aytilmagan dardlarim qolib ketgan ichimda, dardim ichimda. Shu narsalarni chiroyli chiqarib, odamlarga qanaqadir pozitiv kayfiyat, mashu manda bo'lgan samimiyligim, odam qanchalik yaxshi narsa qilsa, qanchalik odamlarga mehrli bo'lsa, shunchalik sizga qaytadi. Bu hayotda oldin aytishardi, krasota spasyot mir. Yo'q, mehr, muhabbat bu dunyoni qutqarishi mumkin faqat. Men ham azgina shu hissamni qo'shay shu narsaga. Ha, qorasi pul o'tirdi. Ha? Nima gap? Yo'qotgan. Endi zo'r gap qilsin bo'ldi. Ot, Nozim aka, bir bitta narsada, mana qarang, mana shu yillar ichida biz hammamiz psixologiya bo'yicha hozir o'rganyapmiz, kitoblar o'qiyapmiz, o'zimizni prokachka qilyapmiz, psixologik seminarlar bo'lmoq, bu hozir bu trend, psixologiya rulit mirim deyshadimi? Hozir hamma odamlar o'zini, men shunaqa odamman, men o'zim ustida ishlayman. Mani ichimda kir, mana shu yomonlik, qanaqadir ko'ra olmaslik, niyat. Men bu narsaga qo'ymayman. Men bolalarim, farzandlarim shunaqa tarbiya qilyapman. Sizlarni ichingizda faqat yaxshi narsa bo'lish kerak. Hech qachon hech kimdan xafa bo'lmanglar. Nimaga men yillab saqlashim kerak yomon narsani, meni xafa qilgan odamlarni nimaga? Menda ko'p narsa hayotimda bo'lgan. Может, negativ, но o'sha negativ hozirgi paytda men uchun pozitiv. Biz qanaqa mislit qilsak, bizga shunchalik hayotimizda bo'ladi. Normal odam shunaqa mislit qilish mumkin. Yana bitta narsani aytmoqchiman, bilasizmi? Men har doim vot qanaqadir voqea bo'lsa, ya'ni ketyapsiz, rulda ketyapsiz, kimdir sizni mana kimdirga joy bermadingiz. Endi ayorman, azgina может быть, manda tarmozim tiz bo'lib qolishi mumkin. Kimdir to'sib qo'ydingiz, yana nimadir. Odamlar so'qishi boshlaydi, oynasi uchun ayol kishi so'kadimi, yo'l bermaydimi, talashadimi? Ko'p narsada shunaqa bo'ladi. Lekin bitta narsa qani. Masha DTP boshqanaqada yo'l qaragan huquq qoidasi ayol kishi, erkak kishi yo'q. Bitta qonun ustuvor. Bitta mana ko'pincha skor bo'ladi, ayol kishi bitta. U moshina ham uriladi, u moshina ham odam urishi mumkin, xullas bittachi bir xil, bitta pravil. To'ppa-to'g'ri. Har doim so'rayman, iltimos, shu voqea, shu men bilan sodir bo'lgan narsalar, iltimos, shunaqa bo'lsin, qalbim shunaqa toza bo'lib qolsin, mashu, ya'ni xachu azlobitsa. Bitta narsa shu. Mashu narsani o'zimga tilayman. Bo'pti. Xullas bitta savol, siz mashu ijodiy anaqa hayotingiz davomida hech kimdan xafa emassiz, hammadan xursandsiz, juda ham baxtlisiz shu biznesdan qilganda. Men shunaqa baxtliman. Ichingizda nimadir aytmoqchi bo'lgan anaqangiz bormi? Qaysi savolga misol uchun javob bergingiz kelyapti o'zingiz? Men sizga oxirgi so'z aytaman. Oxirgi so'z. Последний слово тебе. И закончим. Baxtlimisiz deb so'radingizda mendan. Baxtli bo'lish bu har bir insonga o'ziga qanchalik nima desam ekan,
Вот насколько он понимает понятие счастья. Вот пусть у него так и будет. Это бзаны хайолымызды, бзаны қалбымызды. Вот ман хыс этмоқчиман өзім бақтияр болуш үчүн. Мана шу обстоятельствалар отырган жойым, еген оқатым волновать қылыш керек эмес. Ман даже кичкене отырган учанымда бақтияр болушум мүмкүн ман. Бақытлы болушум мүмкүн ман. Это всё от нас зависит. Обстоятельства не должны нам играть в эту роль. Кен, что еще можно сказать? Азадахан, людям ходят к вам рахмат, ашвах ажалатар, интервью берганизге. Мен сізге ижоди парвозга тилеймен, янгенни кошулуп коламиз керек. Сізге каттакон рахмат, этибор қилиб, мани эслаб келиб, интервью олиб кетганингиз учун, жуда ҳам сиз билан қизиқарли бўлди. Каттакон сізге рахмат. Ҳар доим олға. Подписывайтесь на YouTube-канал Назим Талипова, ставьте лайки, пишите комментарии и всего вам хорошего!